ana Konya shahridagi Rumiy hazratlarini, Mavlono Rumiy hazratlarini mana ziyorat qilishga keldik. Onajon, xush kelibsiz Konyaga. Ona, Konyaga xush kelibsiz. Ziyoratlar qabul bo'lsin. Qilib mana taqdir qilgan ekan Alloh. Ziyorat qilishga yaxshi mana. Bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hammaga xayrli kun. Mana biz Turkiyaning Konya shahridamiz. Aynan shu Konya shahrida muqaddas qadam joylardan Mavlono Jaloliddin Rumiy hazratlarini ziyoratlariga keldik oilamiz bilan. Mana onajonim boshchiligida, mana onajonim. Bu yerda mana Iqbolxon, Xurshidaxon singlim, Abdurahmon ukam, mana Muhammad Rizo, kelinimiz Muyassarxon, Shahlo opamlar. Birgalikda hammamiz mana oilaviy ziyorat qilib chiqdik. Hammamiz hammalaringiz ziyoratlar qabul bo'lsin. Hammalaringizni duo qildik yurtimizni, O'zbekistonimizni, hamma yurtdoshlarimizni yer yuzini barcha mamlakatida yashaydigan vatandoshlarimizni duo qildik. Ilohim qilingan ihsonlaringizni, qilgan duolaringizni Alloh dargohida qabul qilsin. Hammaga sog'. Ilohim barchalaringizga nasib qilsin shu ziyorat qilish kelib. Mavlono Jaloliddin Rumiy hazratlarini juda ham bir ibratli so'zlari bor, falsafiy so'zlaridan juda ham ko'p hayotda foydalanamiz. Azizlar, mana bu ziyoratgoh esa Shams Tabriziy hazratlarini qabrlari joylashgan muqaddas qadam jon. Mavlono Jaloliddin Rumiy bilan ustoz shogird kirishgan ekan. Tarixiy manbalarga qaraganda shunaqa
tarif berishdi. Mana shu joyda kishining qabrlari bor, Shams Tabrizining qabrlari. Suratlarimizni Alloh dargohida qabul qilsin. Mana. Boniyada ham. Buni sen Muhammad Rıza, bu ne? 2 yaş, 3 yaşlıkın ne? Bunu ne kadar görüyorsunuz? Hadi. Çikolata lisi. Hayırlı tuğun. Hayırlı gün Muhammed Rıza. Yapılmış da ha. He, Abdurrahman Çakalak. Hayırlı gün. Hayırlı mübarek olsun. Anzal, bana. Hazretlerine ziyaret yapmayı karşısında gördük.